Urama, ularga urama, qo'sh urma. Opa, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Siz ana artistman Luiza Rasulova degan. Bizga o'xshaydi. Ha, ana ana o'zi o'xshaganda kiyimlaringiz. Siz Luiza Rasulova? Sen народа turib gapir. Ya mayli. Yaqinlashmasdan народа turib. Artistlar shunday kepirib ketganman. Artistlar kepirib ketganman. Yo'q, men artist emasman. Kimsiz? Men trenerman. Qanday trener? Nima qilasiz? Trenerlarmi? Trener nimaligini bilmaysan. Yo'q. Trener sanga o'xshagan kallasi shaklanib bo'lganlar o'yga uchiradi. Nimaga uchradi? Sanga o'xshagan kallasi shakli aniqlanmaganlar o'yga uchiradi. Kallasini shakl. Qaysi oyga? Yanvargami, fevralgami, martgami? Yo'q, sen tentakmisan sen? Kimsan sen? Bu народа o'yna. Men tentak emasman, men G'ofirman. Ukajon, urama. Kayamga. Urama, ularga urama, qo'sh urma, qo'sh urma. Uring, pul kerak. Uring. Uring, pul kerak. To'yim qilishim kerak. Uring, uring. Qimmat mashinim bor deb o'zingizcha uraman deyapsizmi? Odamlar norozi meni. Men serios urama, jahlim. Uring. Men kulishimga qarab, просто shiymingga aniq. Uring, mal, tebib. Uraman deyapsizmi? Ya, Nima, mendan nima xohlaysiz? Siz artistsiz-ku, meni ollayapsiz. Feruza Jumaniyazovami? Kim? Kimsiz? Ukajon, men urmayman bunaqa. Ha, Nilufar Usmonova. Bo'ldi, tanidim. Ochkangiz borligicha. Kibrmisiz ya? Ochkangiz chechib gaplashing, kibrmisiz? Men sen bilan gaplashib turganimga jonda o'zi men ochimga nima deysan? O'zi artistlar. Men вообще Jizzaxlikman. Unda keyin mehmonga kelganman. Toshkent. Jizzaxdanmisiz? Ha, Jizzaxdan. Murod taniysizmi? Murod Samonchini Jizzaxdan. Murod Samonchi, Murod Samon Prins. Ha, kommentlarga bida prins, Samon prins deb sota yozadi-da, u aklimator sotamiz deb. Murod, Jasur bor, G'ofir bor, Uki bor, Turg'un bor, Qoyim bor, Buta bor, Zafar bor, Misha bor, taniysizmi? Jizzaxdan. Hazillashasan, shundan. Na men Boshimni og'ritma, uraman hozir. qayamga rost. Uraman hozir, boshimni og'ritma. Mayli, ko'garmayotgan joyimga uring, lekin men ham anaqa borganman, shug'ullanganman. Men ham shug'ullanganman. Naroz. Erkak kishiga qo'l ko'targan ayol kishining borku tarvuzi pishmaydi. Men tarvuz yemayman, qo'yar qo'yman. Tarvuzi pishmaydi, naroz. Protein va kreatin va qo'ch. Narkomanmiz. Narkomanmiz. Voy bular. Buni sportsmenlar yeydi, sportsmenlar yeydi. Sportsmenlar nima degani ular? Futbolchilarmi? Futbolchi va sportsmen degani men to'g'risi bilmayman-da. Ya, men o'ynayman, ana bu nima mashin? Ha, Uraman, ularga uraman. Ya, na urib sizni odamlar qo'lingizda qolganmi? Mani Qo'sh uraman hozir. Nima siz trenerman deb uraverasizmi odamlarni? Ha. Qara, ukajon, nima xohlaysan? Shuni ayt. Ozroq pul berib turing. Pulim yo'q hozir, rosta. Yo'q. Nimangiz bor? 85 ta kartlarim bor, lekin pulim yo'q. Uzr, hayajonlanib ketdim. Va ikkita iPhone'ingiz bor ekan, qarang. Ikkita iPhone'ingiz. Ikkita. Telefonlarimni ber, o'g'rimisan? Yo'q, o'g'ri emasman. Tilpaningiz bor ekan-ku, pulingiz ko'p-ku. Men ko'p tikka gaplashamayman, mana o'tirib gaplashaman. Sumkamda krossovkam bor, спортивный kiyimlarim bor. Qayerdan pulim? Kartlarim bor, kartda pullarim bor, lekin yechmaganman, vaqtim yo'q. Shuncha mashinangiz, shuncha anongiz bor ekan. Pochcha bormi, yo'qmi? Sumkamni ko'r, Pochcham bormi, yo'qmi? Nima edi? Ya, pochcha bormi, yo'qmi demoqchiman. Men ham bo'ydoqman. Yo'q. Urasizmi meni? O'zi pasamga o'rnatadi uni. Otingiz kim? Basharingga qarab pulim keladi. Otingiz kim? Otingiz. Otim yo'qman. Nimangiz bor? Ishangiz bormi? Ha, eshak. Qanday modami, hangimi? Hangimi, modami eshak? Bular qaysi tilda gapiryapti? Tushunmayapsan, bu. Nima men sof o'zbek tilida gapiryapman. Nima xohlaysan? Nima gap? Shuni ayt, bor, boshim Erkak kishi saliga Bular boshim og'riyapti, bor. Erkak kishi eshiting, erkak kishi saligana qo'chqordan farq qilsa bo'ldi. Qo'ydan farq qilsa bo'ldi, Bular beti sen tizilish. qo'yga ham qo'rqib ketsan, toshingni qara, ketmonga o'xshaysan, yo'qolib berdan. Opa, siz borku, meni ko'nglimni sindirdingiz. Meni ko'nglimni sindirdingiz, biringiz ich bo'lmaydi sizning. Ichingiz besh bo'lmaydi. Ana birim besh bu ukajon, bor naroda o'ynab. Birga besh qilasizmi? Ya birim besh deyapsiz-ku o'zingiz. Ha, gaday, men moliyaviy ahvolimni aytyapman. Bir ro'molni Uring, uring, maynadan beri uraman deyapsiz, qir urolmaysiz-ku. Yozvoradi. Ha, yozaman. Yozadi. Yozaman, pul kerak. Pul kerak. Yozaman, pul kerak, ha. Nima odamlar sizga chetdan chiqqan qo'zi qarimmi? Suxin taniysizmi? Suxini, Suxi biza kichikda o'ltirib ketdi. Suxi biza kichikda o'ltirib ketdi. Nishon taniysizmi? Nishon makkalarimizni uraman deb ura sindirdi. Sen deyapsan. Nishon biza ura sindirdi deyapti. Nishon taniysizmi? Arzimning akasi. Isa bo'lgan qilib pensiya ichganmisiz, pensiya? Pensiya ichganmiz, pensiya. Pensiya ichganmisiz, pensiya? Pepsi deyiladi Toshkentda, Pepsi, bizada pensiya deydi. Na klass. Men tanidingizmi? Bu prank etdi. Kamerani boshqa qo'lish ko'tarib qo'ying. Xafa bo'lishuvdik.